yigirma beshinchi oktyabr o'zbekiston respublikasi ichki ishlar organlari xodimlari kuni viloyatimizda ham tizim tashkil topganligining o'ttiz yilligi o'ziga xos yangilanish va bunyodkorlik ishlari natijasida tarix zarvariqlarida muhrlanadigan bo'ldi boisi viloyat ichki ishlar boshqarmasi probs xizmati bo'limi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga qarashli ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlari xodimlari zamonaviy binolarda o'z ish faoliyatlarini davom ettirishadi ma'lumki prezidentimizning ikki ming o'n sakkizinchi yil yettinchi noyabrdagi jinoyat ijroya qonunchiligini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi qarori bilan ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasi huzurida ikki ming o'n to'qqizinchi yilning birinchi yanvaridan probatsiya xizmati va uning hududiy bo'linmalari faoliyati tashkil etildi probatsiya xizmati sud hukmi yoki ajrimi bilan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan shaxslar tomonidan jazo ijro etilishini ta'minlaydi xususan ularga axloq tuzatish majburiy jamoat ishlari ozodlikdan cheklash muayyan huquqdan mahrum qilish jazolari tayinlangan va shartli hukm qilingan shaxslar tomonidan ularning bajarilishini nazorat qiladi bundan tashqari jazodan muddatidan ilgari shartli ozod qilingan hamda jazoni ijro etish muassasalaridan ozod etilgan voyaga yetmaganlarning xulq atvori ustidan ta'sirchan nazoratni amalga oshiradi eng muhimi mazkur shaxslarning ijtimoiy moslashuvi o'qish va ishga joylashishiga hamda ularga huquqiy va psixologik yordam ko'rsatilishiga ko'maklashadi mana shu vazifalar ijrosini ta'minlash uchun esa xodimlarga zarur shart sharoitlar kerak edi hokimlik hisobidan ikki milliard ikki yuz ellik million so'm mablag' ajratildi va hozirgi kunda surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi probatsiya bo'limiga alohida bino qurilib e zamonaviy texnika va texnik jihozlar bilan ta'minlanib yangi binoda ish faoliyatimizni boshladik bu binoda nazorat ostidagi shaxslar bilan ishlash uchun juda qulay sharoitlar yaratilgan bo'lib ularni ijtimoiy moslashtirish hayotga ko'niktirish shu bilan birga qayta jinoyat sodir etishning oldini olish maqsadida ularning muammosini o'rganish <laughs> maqsadida psixolog xonalari ajratilgan bo'lib hayotga moslashtirish borasida qulay sharoitlar yaratilgan zamonaviy barcha qulayliklarga ega probatsiya xizmati bo'limining ish boshlashi tantanali ko'rinish kasb etdi tadbirda viloyat mas'ullari ishtirok etib yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar ma'lumot o'rnida aytish kerakki hozirda viloyatning qariyb barcha shahar va tumanlardagi probatsiya guruhlari ichki ishlar bo'limlaridan alohida fuqarolar kirib chiqish imkoniyatiga ega bo'lgan binolarda faoliyat yuritmoqda viloyat mutasaddilarining keyingi manzili viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi binosi bo'ldi rostini aytish kerakki davlat raqamini rasmiylashtirish haydovchilik guvohnomalarini berish imtihon olish kabi xizmatlarni ko'rsatish jarayonida xodimlar uchun ham fuqarolar uchun ham sharoit yo'qligi uchun ko'plab noqulayliklarga duch kelinar edi fuqarolarga qulay sharoit yaratish hamda xodimlarning xizmatini olib borishlari uchun bir yuz o'ttiz yetti million olti yuz ellik ming so'mlik mebel jihozlari oltmish to'rt million so'mlik maishiy texnika ikki yuz yetmish olti million yetti yuz ellik ming so'mlik kompyuter va orta texnika vositalari bilan jihozlangan bo'limning ish boshlashi bayramona ko'rinish oldi unda mehnat faxriylari ham ishtirok etib qimmatli ma'lumotlarni keltirishdi tantanali tadbir asnosida olimpiada chempioni guljanoy naimovaning avtomashinasiga da davlat raqami berildi shundan so'ng marosim ishtirokchilari bo'limda yaratilgan shart şər sharoit bilan tanishdilar so'nggi yillarda yurtimizda ichki ishlar organlarida keng ko'lamda islohotlar olib borilmoqda binobarin yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazishva imtihonlish bo'limida boshqarma qoshida joylashgan binomizda fuqarolarga hamda bizning xizmat jarayonimizda keng tarmoqda imkoniyatlar mavjud emas edi bu binoda bizlar uchun ham hamda fuqarolar uchun ham barcha shart sharoitlar yaratilgan mazkur yangi ma'muriy binoning umumiy maydoni besh ming metr kvadrat bo'lib unda ikkita transport vositalari turargohi va fuqarolarga xizmat ko'rsatish ma'muriy binosi mavjud yangi binoda fuqarolarning kutib turishlari uchun zamonaviy texnologiyalar mebellar va televizorlar bilan jihozlangan kutish zali to'lovlarni joyida amalga oshirish uchun kassa haydovchilik guvohnomasi olish uchun bir vaqtning o'zida yigirma besh nafar nomzodlardan test sinovlari olish uchun mo'ljallangan zal haydovchilik guvohnomasi uchun fotosuratga olishga mo'ljallangan maxsus xona xodimlar uchun oshxona va yuvinish xonalari mavjud albatta mana shunday shart sharoitlar xodimlarning ruhiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatib ish samaradorligi oshishida muhim ahamiyat kasb etadi